Mani bunchalik azobga tashlab, ichimni og'ritib, ko'nglimni sindirishing keragi yo'q edi. Mani xohlamasang, menda ko'ngling bo'lmasa shuni aytsang, men tushunardim ham, o'zim ketardim. Shuni tushunib yetdimki, hech qachon sen uchun meni qadrim, o'rnim bo'lmagan. Lekin men seni juda yaqin oldim, juda qadrladim. Qalbimni, yuragimni eng ajoyib joyda saqladim. Sen buni hech qachon tushuna olmading. Lekin unutma, agar men Allohning bandasi bo'lsam, seni jazoingni Alloh bersin. Men seni o'ziga topshirdim. Ilohiy adolat bor. Men yashagan kunlar yashamasdan o'lmaysan illoki. Mani bunchalik azobga tashlab, ichimni og'ritib,